Voy, mazza qilib ovqat yeb oldik. Endi ketdik. Qani, polizimizda nimadirlar o'sibdimikan, ko'raylikchi. Yo'q, hali o'smabdi. Endi aylanib yuramiz. Sizlarga uyimni ikkinchi qavatini ko'rsataman, bolalar. Sizlar bilan salomlashish esdan chiqib qolibdi-ku. Okey, hozir bolalar 5 minut. Salom onachilar, nima gap, yaxshimisizlar, sog'liqlaringiz yaxshimi? Короче, bolalar, obuna va layk bosinglar. Sana ko'p narsa so'rayman, просто oyog'igacha 100 ta bo'lishimiz kerak. Bunda nima gap lekin? Menga pul kerak edi. Man galam tog'ada. Житель. Житель. Nima gap, житель? Ha, qalaysan, Rafiya? Mer uydami? Yo'q, mer. Yo'q, mer anchadan beri uyida yo'q. Nima? Anchadan beri uyida yo'q dedingmi? Ha, anchadan beri uyida yo'q. Okey. Salom, sotuvchi. Ha, salom, Rafiya, qandaysan? Ha, yaxshi, rahmat. Короче, anu житель mer uyda yo'q deyapti. Rostdan mer uyda yo'qmi? Ha, uyda yo'q mer. Okey, hozir qarayman-da. Qoch, qoch. Ana man, qaraylik. Mer qani? What the fuck? Mer qani? Mer qani? Mer? Emas, bor yozilibdi. Merni olib ketmoqchi bo'lsang, hamma pullarni olib kel. O'zi merda pullar bormi? What the pul yo'q ekan u yerda. Nimaga men pul olib borishim kerak? Qayoqqa olib boraman pullarni? Ozgina qidirib ko'raychi. Hozir birinchi bo'lib bunaqa zaharli kameramizni olib olamiz. Okey. Shunaqa cho'q yo'lida bor, hozir ko'rasizlar. Mana shu zaharli tomonni qaranglar, mana zahar bo'lib turadi. Birinchi bo'lib hammadan so'rab chiqish kerak. Assalomu alaykum, brat. Ha, qandaysan, Rafiya? Ha, yaxshi, rahmat, brat. Voy, brat, ura. Qayting joyingizga, brat. Sen meni urding, endi qayta olmayman. Uni qaytarib qo'ydim. Brata, mer uyda yo'qmi? Yo'q, uyda. Kimdir o'g'irlab ketdi uni. Ha, qayoqqa o'g'irlagan bilaysizmi? Yo'q, qidirib ko'r. Hamma qishloqni, atrofini, o'rmonlarni qidir. Okey. Voy, qo'llar. Bitta yana bitta sotuvchi bor. Undan ham so'rab ko'ray. Yes, nima gap, bratanchik? Ha, qandaysan, Rafiya? Yaxshimisan? Ha, yaxshi, rahmat, brat. Brat, ano 3ta sotuvchi aytdi. Mer uyda yo'qmi? Yo'q, mer anchadan beri uyda. Okey. Aytgancha, qayerdaligini bilmaysizmi? Yo'q, men qayerdaligini bilmayman. Okey. Bolalar nima? Balki man galaylar bo'lsa kerak. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, bratanchik. Assalomu Rafiya, qandaysan? Siz gapirasizmi? Ha, men gapiraman. Короче, men qayerdaligini bilmaysizmi? Yo'q, men qayerdaligini bilmayman. Okey, men qoch. Qoch. Tosh kelyapti. Ay, oyog'im. Mer? Mer, assalomu alaykum. Ha, Salor aka, tez meni qutqar, qutqar. Hozir anon manyak kelib qoladi. Qutqar meni, qutqar. Okey. Keling, mer. Mer, yuring. Yuring, mer. Yuring qishloqqa. Yuring men oldimdan, mer. Yuring. Keling, mer. Hozir o'zim boraman. Ha, okey. Faqat tez bo'ling. Hozir anavi manyak yana kelib qoladi. Ha, xo'p. San ham boraver, o'zim boraman. Okey, mana. Keling, mer. Okey. Nimaga u yoqqa kirib ketdingiz? Voy, bratan, kiring mana shu yoqqa. Ha, men mana shu yerda. Men mana shu yerda aylanib yuraman. Okey. Voh, bolalar. Qani ana joy qanaqaligini ko'raylikchi. What the hell? İşte ana manyak kutib o'tiramiz. Kutib. Endi yog'likda manyak. Bolalar qaranglar. Baliq tutamiz deb bolalar ozgina. Okey. Obunachilar, короче, sizlar bilan Rafiya Minecraft bo'ldi. Sog' salomat bo'lasizlar bolalar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr.